бі смі мұнапықлық кесілі барларының бешімізгі бір-әр палакет келіп қылештін қорқымыз деп, олар, яғни, яғуди ә құрыстияллар білін дөзбұлышқа алдыр шеватқалдықыны көрісен. Аллах, екінді мұсулманларға ғалбі ата қылыды. Які мұнапықлар қаққыды өз теріпідің бір х� dilida munofiqlik kesili borlar ularni ko'nglida yushirin do'st tutganligi uchun nadomat chekidu bu chaqda mu'minlar biz choqim sizlar bilan billa deb allohning nomi bilan kuchli qasam ichganlar mushlarmi deyishidi ular ya'ni munofiqlarning qilgan yaxshi amallari bekor bo'lib ketdi ular ziяn tortquchilardan bo'ldi e İy iymon etqanlar silardan kimki dinidan yenib ola alloh mundaqlarnig o'rniga o'zi yaxshi ko'radigan ularmi allohni yaxshi ko'radigan mo'minlarga kamtar kopirlarga qattiq qo'l alloh yo'lida jihod qiladigan va malomat qilg'uvchinin malomatidan qo'rqmaydigan bir qavmni uzoqqa qolmay maydonga keltirdi bu sufatlar bilan subatlanish allohning fazli bo'lib alloh uni xolagan bandasiga berudi alloh fazli kang va hammani bilguchi zotdur shubhisizki silarning do'stinglar ollohdir allohning payg'ambaridir va namozni mukammal ado qiladigan zakot beradigan allohga kamtarlik bilan bo'ysundigan mo'minlardir kimki ollohning allohning payg'ambarining va mu'minlarning tarafdori bo'ladikan u allohning qo'shunidindir shaksizki allohning qo'shuni albatta g'olibdir ey iymon etqonlar Sizlerden ilgili kitap belirgeler içindeki dinanlarını meskere ve oyun damaşa mavzusuğa aylandırvalıqalarını ve kapırlarını dost tutmanlar. Eğer hakiki mümin bulsanlar, Allah'tan korkunlar. Sizler namazga azan etkan çeğanlar ular onlar namazını meskere ve uyun damaşa mavzusuğa aylandırvalıdır. Bu onlarının aklını işletmeydiğen bir kavim bulğalıqıdındır. İy Peygamber, etkin ki, İy Ahli Kitab,

va ularga g'azab qilgan ularning bir qismini maymun va cho'chqiga aylantiryotgan bir qismini tog'utqa cho'qindig'an qilayotgan kishilardur ana shularning o'rni ang yomondur ular to'g'ri yo'ldan bakmu adashganlardur i İy iyman etqanlar ular yinlara kufr bilan kirib kufri bilan chiqib ketgan turib ynlara kelgan chag'da biz iman etdiadu alloh ularnin yohiranlarni o'pdan bilidu sen onların köpçülükünün günahda, zulüm seleşte ve haram yeşte bir-bir bilen besleşi vatkanlıkını körüsen, onların kılmışları ne mi diyen yaman? Onlarının Rabbani alimleri ve ilim ahlileri ne mi üçün onlarını yalgan sözleştin, haram yeştin tosmedi? Onlarının kılmışları ne mi diyen yaman? Yahudiler, Allah'ın kulu bağlıqlıktır. Yani Allah bir dedi. Yahudilerin kolları bağlansın. ular bu so'zlari sabablik allohning rahmatidan yiroq qilindi aksincha allohning ikki qo'li ochiqdir pazli karami kangdur holiginihi berudi yahudiylarning hakrliidin robbing tarafidan sanozil qilingan qur'on ularning ko'pchiligida yomonliqni va kufrini tehim oshirudi biz ularning orisig'i qiyomatgacha davomlashadigan o'chmanlik va dushmanlikni soldiq Onlar hər vaxtan uruş ötünü yaxmaqçı bolsa, Allah onu öcürürdü. Onlar yeryüzüdə buzğunçuluq qələplə yürürdü. Allah buzğunçuları yaxtırmaydı. Əgər əhli kitab iiman etsə və yamanlıqlardan saqlansa idi, biz onların günahlarını çökm keçirətdik. Onları çökm nəzu niymətlik cənnətə gətirdik. Əgər ular Tavratqa, İncilə və Rəbb tərəfindən onlara nazil qilinən Qur'anğa əməl etsə idi, ular cho'quim ustidan va oyig'i ostidan berilgan rizqni yaytdi ulardan to'g'ri yo'lda bo'lgan bir turkum kishilar bor Ularning ularnin qilmishi nima degan yomon ey payg'ambar robbing tarafidan saa nozil qilingan vahiyni to'liq yatkuzgin agar shunday qilmasang allohning dinini yatkizmagan bo'lasan alloh seni kishilarning ziyon keshligidan saqlaydi. sheksizki alloh kafir qavmni hidoyat qilmaydi. ey payg'ambar aytginki ey ahli kitob silar tavratga injilg'a va silarga robbinglar tarafidan nozil qilingan qur'onga to'liq amal qilmug'ucha silar haqiqatdan hech narsaning ustida emassizlar robbing tarafidan saga nozil qilingan haqiqatlar ularning ko'pchiligida yomonlihni va kufrni teha oshirdi shuna kofir qavm uchun qayg'urmag'in mo'minlarga shundoqli yahudiylar sabiiylar va xristianlar ichidan

kimki allohga sherik kaltirard ikan alloh ununga jannatni harom qilidu uning joyi dozax bo'ludu zolimlarga hech bir madadkor bo'lmaydu degan edi shaksizki alloh uch ilohning biridur deguchilarmi haqiqatan kofir bo'ldi bir ilohdan boshqa hech qandaq iloh yo'qdir agar ular aytib yotgan so'zlardan qaytmasa ularning ichidan kofir bo'lganlar qattiq azobga qolidi ular tehhi allohga tavba qilib unindin mag'birat talab qilmamdi halbuki alloh nihoyati mag'birat qilg'uchidur nihoyati mehribondur maryam o'g'li iso faqatli payg'ambardir unindin ilgirimi nurg'un payg'ambarlar o'tgan uning onisi nihoyati rostkil ayol edi u ikkisi boshqa insonlarga o'xshashli tamoq yeydi oyatlarimizni ularga xristianlarga qandaq bayon qilivotganligimizga qarig'in

nurg'un kishilarni ozdirgan va to'g'ri yo'ldan adashgan qavm yahudiylarning nafsi xoyishlarga agashmanglar isroil avlodi ishidan kofir bo'lganlarga dovudning va maryam o'g'li isoning tili bilan la'nat qilindi bu ularning osiylik qilganliqi va haddidan eshib ketganligidan bo'ldi ular o'zlari qilgan yomon ishlardan bir birini to'simaydi ularning qilmishlari nima degan yomon ey payg'ambar sen nurgullarının onların nurgullarının kapırlarını dost tutkanlıkını görürsen, onların nefsi hayışı kıldırgan kılmışları ne mi yaman? Bu kılmışları sebeplik Allah onlara gazap kıldı. Onlar mängü azap kıkalı uçulardır. Eğer onlar Allah'a, Peygamber'e ve Peygamber'e nazil kılıngan vahiyge iman etkan bolsa idi, kapırlarını dost tutmam bol Lakin onların tolisi Allah'ın ve onun Peygamber'in itaat edin çıkıp uçulardır. Ey Peygamber! Sen yahudiylar bilan mushriklarning mu'minlarga hammadan ashaddiy dushman ekanligini chuqun bayqaysan biz nasara degan kishilarning do'stliq jihatda mu'minlarga hammadan yaqin ekanligini chuqun bayqaysan bundaq bo'lishi nasaralarning ichida o'limalarning rohiblarning bo'lganlaqi va ularning takabburlik qilmaydiganlaqidindir ular payg'ambarga nozil qilingan oyatlarni anglagan chaqda haqiqatni tuniganligi uchun ularning ko'zlaridan yosh quyulibyotqanligini ko'rsan ular eydudu ey, ey robbimiz biz iymon etdik. bizni haqiqatga guvoh bo'lg'uchilar deb yozgan biz robbimizning bizni yaxshilar bilan birga jannatga kirgizishini umid qilib turib qandoqmi allohga va bizga kelgan haqiqatga ishonmayli bu so'zlari uchun alloh ularni ostidan o'ztanglari iqib turadigan jannatlar bilan mukofotlaydi ular jannatlarda yani mangu turidi ana shu toat ibodatni mukammal qilg'uvchilarning mukofotidir